sizlarda bittalaringga shayton keladidan keyin Allohni kim yaratgan degan gapni gapiradi. Bu xayol, kufriy xayol bu. Allohni kim yaratgan degan narsa. Bismillah va salatu vassalam ala rasulillahi va ba'd. Bunaqangi narsalar, xayollar kelishligi haqida hadislar bor. Masalan, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, sizlarda bittalaringga shayton keladidan keyin, shayton keladida kim yaratgan seni deydi. Ichida gapiradi-da, Alloh yaratgan. Koinotni kim yaratgan? Uni kim yaratgan? Buni kim yaratgan? Alloh yaratgan. Allohni kim yaratgan degan gapni gapiradi. Bu xayol, kufriy xayol bu. Allohni kim yaratgan degan narsa. Agar bironta shunaqangi narsa kelib qolsa, bironta shunaqangi xayol keladigan bo'lsa, shunda shaytondan Alloh taolo nomi bilan panoh tilasin. La ilaha illalloh desin, biz Allohga iymon keltirganmiz. A'udhu billahi minash shaytonir rojim desa, inshaalloh Alloh taolo o'zi shaytonni yo'qotadi. Shaytonni o'zini ham vasvasasini ham yo'qotadi. Yana boshqa hadisda sahobalar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldilariga kelib aytganlarki, "Ey Rasululloh, biz ichimizda shunday bir narsalar o'tadiki, u narsani aytishdan ko'ra odam o'lib yo'qib ketgani yaxshi. Aytib bo'lmaydigan bir yomon narsalar xayolimizga keladi." Shunda Rasululloh avatajiduna zalik, xuddi shunaqa narsa bo'layaptimi sizlarda deganda, qolu nam, shunaqa bo'layapti deganda, qola zalika sarihul iymon. Qola zaka sarihul iymon. Mana bu narsa haqiqiy iymon shu dedilar. Ya'ni u nima degani haqiqiy iymon? Haqiqiy iymon shuki, inson ichida shayton vasvasa qilib turib, kufriy gaplarni keltiraversa, inson ichida shayton bilan urushib o'lib ketganim yaxshi edi degani, bu xuddiki maydonda urushib o'lib ketayotgan odamdek bu. Bu ochiqdan ochiq iymon shu. Ya'ni buni aytgandan ko'ra u odam o'lib ketgani yaxshi bu gaplarni. Aytib bo'lmaydigan gaplar o'tyapti. Demak, bu kurash bo'lyapti, odam ichida kurash bo'lyapti degani. Mana bu narsa, kufriy narsalar inson xayoliga kelishligi, shayton olib kelishligi, buni hadisun nafs deyiladi. Hadisun nafs, ya'ni inson ichida o'ziga o'zi gapirish, shayton insonni ichida o'ziga o'zi gapirtiradi, xayol keltiradi, vasvasa qiladi. Mana bu narsa hadisun nafs. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, innalloha tajawaza an ummati ma tahaddathat bihi anfusuhum. Aw kama qala sallallohu alayhi vasallam. Alloh taolo meni ummatimdan o'zlarini ichida gapirgan gaplarini o'tvardi degan. Demak, inson ichida o'tayotgan kechinmalar, xayollar, masalan bir inson xayolida zino qilishni o'ylaydi. Xayolida masalan bir yomon ishlarni qilishni o'ylaydi. Xuddi shunday xayoliga kufr narsalar kelishi mumkin. Mana bularni ketkizish kerak inson. Ketkizishga harakat qilish kerak. Mana shu ketkizishga bo'lgan harakat bu sarihul iymon bu. Ya'ni haqiqiy iymon shu. Lekin bu uchun inson mas'ul bo'lmaydi. Inshaalloh ketkizishlikka harakat qilsa, ichiga kelib qolgan kechinmalar uchun inson nima javobgar bo'lmaydi. Vallohu a'lam.